Olib kelib ko'rsatib qo'ying, samanta shaftollarimiz уже yetildi, уже yopishib ham ketibdi, obunachilar, qaranglar. 2026-yil, obunachilar, 25 may sanasiga samanta shaftollarimizni yaqindan ko'rsatib qo'yyapmiz. Mana holatlariga bittadan layk bosib qo'yasizlar. YouTube platformasida kuzatib borayotgan obunachilar uchun maxsus. Buyog'i taqalangan xonasi, mana umuman taqalanmagan. Mana bu qaranglar, sinib ketibdi. Taqalanmagan umuman. Mana. Qaysi biri afzal? Bu qaranglar. Mana u ichki bozor umuman yemaydi, bozorda ham umuman. Mana hozir 45 mingdan uzum bo'lyapti. Qaranglar. Mana shu shoxini ataylab taqalanmaganmiz, mana holatlari. Taqalaganimizda shunday bo'lardi. Obunachilar, sizlarga reklama qilishimizdan, ko'rsatishimizdan maqsadimiz garantiyalik ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz, kaltaklardan olib o'zimizda 100%lik ko'chatlari bor. Mana sinov tariqasida bir tomonini taqalaganmiz, bir tomonini yetkazib yuboradimi, yo'qmi, bu samanta shaftoli ertaki navligiga ja unaqa yetkazib yuborolmas ekan, yozgi o'sha iyun o'sha lda pishadigan nimalari уже qandaydirki bir issiqda nima bo'lib yetkazib yuborar ekan, lekin bu ertaki navligiga yetkazib yuborolmas ekan sinov tariqasida. Endi o'zimizga bu o'rnak hisoblanadi, obunachilar. Endi mana olib kelib ko'rsating, samanta bu tekis bo'lib ketibdi. Bizni kuzatishda doimiy ravishda kuzatib boringlar. 91 660 71 78 aloqaga chiqib, yoqqanlar bo'lsa zakaz beraverasizlar. Zakaz olishni boshladik. Shaftoli, shu 5-6 xil shaftoli ko'chatlarimiz bor. Anjir bor, donat bor, shu samanta bor, ufa bor. 6 xil shaftoliga zakaz olishni boshladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda doimiy ravishda kuzatib boringlar.